Sog'lom turmush tarzi inson salomatligini mustahkamlashning asosiy mezonidir. Shu bois mamlakatimizda aholini sportga jalb qilish, bu orqali jamiyatda sog'lom muhitni shakllantirishga katta e'tibor qaratilgan. Mazkur yo'nalishda olib borilayotgan islohotlar samarasi o'laroq bugun yoshlarning sportga bo'lgan qiziqishlari ham tobora ortib boryapti. Respublikaning barcha hududlarida bo'lgani kabi Surxondaryo viloyatida ham sog'lom turmush tarzini shakllantirish aholining keng qatlamlarini, ayniqsa keksalar va yoshlar jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishga jalb etish, ommaviy sportning inson va oila hayotidagi muhim ahamiyatini targ'ib etish borasida qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Xususan, davlatimiz rahbarining joriy yil 28-iyuldagi mahallalarda sport infratuzilmasini rivojlantirish va sport maydonchalaridan samarali foydalanishni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bu boradagi ishlarni keng ko'lamda yangi bosqichga olib chiqdi. Unga ko'ra, vohada bugungi kunda 5 tashabbus olimpiadalarida g'olib bo'lgan ishtirokchilarning yashash hududlariga hamda mahallalarda sport infratuzilmasi mavjud bo'lmagan terma jamoalar uchun 3 turdagi universal, workout va streetball sport maydonchalarini qurish ishlari jadal olib borilmoqda. Muhtaram prezidentimizning 2023-yil 28-iyuldagi 245 sonli qarori asosida birgina Surxondaryo viloyatida 2022-yilda 39 universal streetball workout hamda workout maydonlari qurib foydalanishga topshirildi. Bu yil 2023-yil 9 oy mobaynida 5 tashabbus olimpiadasida g'olib bo'lgan mahallalarda 33 13 universal maydon, 13 streetball workout maydoni, 6 workout maydoni qurib foydalanishga topshirildi. Buning zamirida chekka qishloqlarda ham sportchilar sport bazasiga ega bo'lishdilar. Yilning yakunigacha yana 9 sport maydonchalari qurilishi rejalashtirilgan. Hozirda loyiha ishlari qilinib, qurilishlari davom etmoqda. Hozirgi qurilgan 33 sport maydonlari atrofida yashil makon loyihasi doirasida ko'kalamlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Prezidentimizning ushbu qarori asosida 2030-yilgacha sport infratuzilmasi yo'q chekka qishloqlarda sport maydonchalari qurilishi rejalashtirilgan. Ushbu sport maydonchalarida qurilishdan maqsad o'sha mahalladagi yoshlarni sportga jalb qilish va ular orasidan iqtidorli sportchilarni saralab olish. Ta'kidlash joizki, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbusning 2 yo'nalishi yoshlarni jismoniy chiniqtirish, ularning sport sohasidagi qobiliyatini namoyon qilish uchun zarur sharoitlar yaratishga alohida e'tibor qaratilayotgani keyingi yillarda ommaviy sport tadbirlarini o'tkazishga keng yo'l ochmoqda. Joriy yilning 11-avgustdan boshlab 5 tashabbus olimpiadasining 2 mavsumiga ishtirok etish istagini bildirgan yoshlar o'rtasida 5 tashabbus UZ platformasi ishga tushirildi. Bu platforma ishga tushgandan keyin o'z xohish istagini bildirgan yoshlarimiz soni viloyatimizda 382,539 nafarni tashkil etdi. 2 mavsumda 5 tashabbus olimpiadasiga o'zgarishlar kiritilib, 4 yo'nalish bo'yicha, ya'ni umumta'lim maktablari o'rtasida professional ta'lim va oliy ta'lim hamda mahalla yoshlari o'rtasida o'tkazilishi belgilandi. Shuningdek, 15-23 sentyabr kunlari sportning milliy kurash turi bo'yicha prokuror kubogi hamda sportning voleybol turi bo'yicha ichki ishlar kubogi musobaqalari tashkillashtirish ko'zda tutildi. 5 tashabbus olimpiadasining o'tgan yilgi mavsumida viloyatimizda 200 mingdan oshiq yoshlar qamrab olingan bo'lsa, bu yilgi 2023-yilgi 5 tashabbus olimpiadasi 1 hamda 2 mavsumlariga 300 mingdan oshiq yoshlarimiz viloyatimiz bo'yicha qamrab olindi. Viloyatda olib borilayotgan bu boradagi ishlar eng chekka hududlarni ham birdek qamrab olmoqda. Fikrimizni Denov tumani misolida davom ettiramiz. Hududda bugungi kunda 98 mahalla mavjud bo'lib, shu vaqtga qadar 12 mahallada 3 turdagi sport maydonchalari qurib foydalanishga topshirilgan. Yil yakuni bo'yicha yana 2 universal va workout maydonlari qurilib topshirilishi rejalashtirilgan. Aholi orasida sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish maqsadida joylarda har bir mahalla kesimida bosqichma-bosqich ishlar amalga oshirilyapti. Tumanning Yangi Hazarbog' va Qovunsoy mahalla fuqarolar yig'ini aholisi uchun ham sportning 8 turi bo'yicha trenajyor komplekslari bilan jihozlangan workout maydonchasi hamda universal sport maydoni barpo etilib, foydalanishga topshirilgan.
Prezidentimizin tegishli qarorlari bilan mana shu respublikamizni barcha hududlarida 5 tashabbus doirasida musobaqalar o'tkazilib kelinmoqda. Yoshlarimizni, umuman xalqimizni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida prezidentimiz mana shu loyihani ilgari surgan. Mana shu loyiha doirasida sport musobaqalari ham butun hududlarda bo'lib o'tyapti. Mana shu bizni Surxondaryo viloyati Denov tumanidagi Yangi Xazarbog' mahallasida ham uyushmagan yoshlar, umuman maktab o'quvchilari 5 tashabbus doirasida ko'plab musobaqalarga ishtirok etyapti. Ularda faxrli o'rinlarni qo'lga kiritib kelyapti. Prezidentimiz tashabbusi bilan chekka-chekka hududlarda ham, qishloqlarda ham yoshlarga chiroyli-chiroyli stadionlar, mana shu o'yingohlar qurib berilyapti. Mana shundan unumli foydalanib, bolalar asosan sport bilan ko'proq shug'ullanyapti. Sport salomatlik garovi ekanini barchamiz yaxshi bilamiz. Shu bois yurtimizda jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullanish ommaviy tus olmoqda. Buni albatta sog'lom turmush tarziga amal qilayotgan yurtdoshlarimiz soni kun sayin ko'payib borayotgani misolida ham ko'rishimiz mumkin. Sport insonni ulug'laydi, qadrlaydi. Hech qachon sport odamni mushkulotga tashlamaydi. Sababiki odam sog'lom, baquvvat, bardam bo'ladi. Mana men 67 yoshdaman. Haligacha sport tark etganim yo'q. Har kun kechqurun shu shogirdlar bilan kelib, o'zim birga mashg'ulot o'tkazaman mana shu yerda. Mana shu workoutlardan tinimsiz foydalanamiz-da. Sizlar kunduzi kelyapsiz, agar kechqurun kelganlaringizda mana yerda bolalar hisobini shoshib qolamiz-da. Juda ko'p yoshlar keladi. Mana basketbol o'ynashadi mana yerda. Yoritgichlardan foydalanadi, kechasi bilan shug'ullanadi. Uyushmaga yoshlar musobaqalarda qatnashishyapti. Mahallamizning qizlari 3 marta respublikani yutdi mana. Basketbol musobaqasida 3 marta yutishdi. Bu bejizga emas. Bir so'z bilan ifoda etganda, mamlakatimizda ertamiz egalarining sport bilan muntazam shug'ullanishlari uchun yaratib berilayotgan sharoit va imkoniyatlar ko'lami tobora kengayib boryapti. Surxondaryolik o'g'il-qizlar ham yangi ufqlar sari dadil odimlashmoqda. Natijada ushbu sport turi bilan muntazam shug'ullanib kelayotgan yoshlar xalqaro miqyosdagi bellashuvlarda muvaffaqiyatli ishtirok etib kelishyapti. Bizning mahallamizda sport masalasi bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilgan. Mahallamizda yashaydigan o'quvchilarimiz 2-3 yildan beri o'smirlarimiz, yoshlar, shu mahalladoshlarimizda barchasi sport bilan shug'ullanishga qiziqishi ortib boryapti, shug'ullanishyapti. Shu jumladan ularning sog'lig'i ham yaxshilanib boryapti. Uni natijalarini bolalarimizni kiritgan yutuqlari bo'yicha biz ko'rib kelyapmiz. Yana ham umid qilamizki, bizni shu mahallamiz va o'zimizdagi bo'lgan yoshlar yana ham katta yutuqlarga erishadi. O'yingohlarda mahalladoshlarimiz, yosh katta ulug'lar ham jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullanayotgani va ularning samarasi berayotgani biz guvohi bo'lyapmiz. Workout sport maydonchasida bruskrestik, turnik va press, yurish trenajyori, press uchun o'rindiq kabi maxsus anjomlar mavjud. Bu kabi sport maydonlari mahallalarda istiqomat qilayotgan aholi va yoshlar uchun doimiy badan tarbiya va sog'lomlashtirish mashqlari bilan shug'ullanish imkoniyatini yaratadi. Bizning mahallamizda shu hududida yangi workout maydonchasi qurildi. Workout maydonchasi ochilishi bizga juda katta qulayliklar yaratib bermoqda. Biz ertalab va kechqurun vaqtlari do'stlarim bilan shaxsan kelib, turli xil mashq amallarini bajaramiz. Bu bizga juda katta yordam beryapti. Ko'plab bolalar bu yerga kelib, o'z ustida ishlaydi. Mana men qurilgandan beri anchagina o'zimni o'zgartirishga muvaffaq bo'ldim. Mana shu yerga kelib kerakli bo'lgan yengil atletika mashqlarini bajarib, hozir o'sib bormoqdaman. Mana kelajakda biz ham mana shunday yengil atletika bo'yicha ko'plab musobaqalarda g'olib bo'lishimizga ishonaman va shunga harakatda to'xtamaymiz. Mahallalarda sport maydonchalarini hududlarga taqsimlash, musobaqalarda g'olib bo'lgan ishtirokchilar egallagan o'rinlardan kelib chiqqan holda amalga oshiriladi. Shu bois sho'rchilik yoshlar ham imkoniyat va yaratilgan sharoitlardan oqilona foydalanib, katta natijalarni qo'lga kiritib kelmoqda. Mana yaqinda voleybol bo'yicha tuman hokimi kubogi musobaqasi o'tkazildi. Bunda Yalti mahallasi 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Bundan tashqari 5 muhim tashabbusda ustuvor yo'nalish bo'lgan 2-chi tashabbus bo'yicha tumanimizda bir qator musobaqalar o'tkazilmoqda. Mahallalarda qurilgan sport maydonchalari mana shunday musobaqalarni o'tkazishda samarali foydalanishda katta yordam bermoqda. Ana shunday sport maydonlaridan biri Sho'rchi tumanidagi Yalti mahallasida qurib foydalanishga topshirilgan. Streetball hamda universal sport maydonida mahalla yoshlarining voleybol, futbol va basketbol bilan muntazam shug'ullanishi uchun qo'shimcha imkoniyatlar yaratilgan. Ayni paytda qizlar voleybol bo'yicha o'tkaziladigan musobaqaga tayyorlanishmoqda. Ular hozirda malakali murabbiylar qo'l ostida mashg'ulotlarga jiddiy kirishishgan. Men Yalta mahallasining 18-chi sonli maktabida 9-chi sinf o'quvchisiman. Sportning voleybol turiga qiziqib kelaman. Bizga shu stadionni qurib bergandan keyin qiziqishimiz yanada ortdi.
Mana biz tayyorlanib kelyapmiz. Yaqinda viloyat va respublikalarga musobaqalarga borib, faxrli o'rinlarni olib keldik. Bu yerda ustozlarimiz bizga voleybolning sirlarini o'rgatyapti. Bu yerda o'rganish bizga qulaylik keltiryapti. Yurtimizda jismoniy tarbiya va sportni yanada rivojlantirish, uning ommaviyligini oshirish, aholining turli qatlamlari, xususan yoshlar orasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish tobora kuchaymoqda. Ushbu islohotlar hayotga tatbiq qilinishida murabbiylardan tashkilotchilik va jonbozlik talab etiladi. Prezidentimizning qarorlari bilan hozirgi kunda yoshlarimiz o'rtasida turli xil sport turlari bo'yicha musobaqalar tashkil etilmoqda. Kuni kecha besh tashabbus bo'yicha musobaqalar yakunlandi. Tuman bosqichidagilar aynan. Unda mahallamiz va maktabimiz yoshlari ham unda aktiv ishtirok etdi va faxrli o'rinlar egalladi. Hozir kichik kunduzda voleybol va futbol musobaqalari bo'yicha bolalarimiz shug'ullanyapmiz kecha kunduz. Xudo xolasa maqsadlarimiz respublika bosqichlarida ham faxrli o'rinlarni egallash va mahallamiz obro'yini ko'tarish. Mahallamizda ikkita sport kompleksi bor. Bunda mahallamiz yoshlari kecha kunduz o'z faoliyatlarini olib borishyapti. Futbol, voleybol, basketbol, workout va boshqa sport turlari bo'yicha shug'ullanishyapti. Hozir mini futbol sport mashg'ulot ketyapti, tayyorgarliklar olib borilyapti. Bunaqa sport komplekslarining qurilishi mahallamizdagi o'smirlar, yoshlarni e'tiborini jalb qilmoqda. Besh tashabbus loyihasi va boshqa sport turlari yoshlarimizda sportga bo'lgan ishtiyoqni yanada oshiradi va ular o'rtasidagi sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qiladi. Ulug' maqsadlarga mustahkam reja va dasturlar orqali erishiladi. Aholi o'rtasida ommaviy sportni rivojlantirish o'z navbatida yangi chempionlar yetishib chiqishiga zamin hozirlaydi. Birgina 5 tashabbus olimpiadasining joriy etilishi mahalla yoshlarining katta sport maydonlarida o'z iqtidorini ko'rsatishiga olib kelishi bilan hududlarda zamonaviy sport maydonchalari qurilishiga turtki bo'ldi.